Бүгін юқары сфатли техникалар, замонави технологиялар хайотымызге шу қадар шиддат білян кіріп келді ки, улар күндалік фаулиятымызда хам, турмушымызда хам, яхшы ва кулай комакшиларге айланды. Албатта бу янгиликларге, янгиланишларге имкон жиҳатдан хам, билим савия нуқтаи назардан хам тайёр бўлишимиз мақсадга мувофиқ. Бунда албатта техника билан тиллаша оладиган инноватсион дастурлар яратиш кўникмасига эга ёшлар сафини кенгайтириш ҳар жиҳатдан муҳим. Ёш олим Акбархон Собирхонов ишлаб чиққан Технобаза технологик мобил таълим платформаси айнан шу мақсадга хизмат қилиши билан эътиборли. Мухбирмиз Наргиза Бобожонова мазкур мобил таълим платформа билан танишди. Bu kabi harakatlanuvchi robotni kuzatib, nafaqat bolajonlarning, balki biz kattalarning ham robototexnikaga bo'lgan qiziqishimiz oshishi tabiiy. Bu Technobus'da esa bolajonlarga ana shunday robototexnika kurslari o'tiladi va unda bolajonlar bu kabi virtual olamga sayohat qilishi, 3D modellarni yaratishi, mana shunday oddiy konstruktorlardan turli mexanizmlarni yaratish va ularni ishlatishni o'rganishi mumkin bo'ladi. Bu darslarni tugatgan bolajonlar esa mana shunday robotlarni yaratish harakatlantirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu esa telefon orqali boshqariladi. Технобус ta'lim platformasi chekka hududlarda yashovchi yoshlarning zamonaviy ta'lim yo'nalishlarida bilim olishlari uchun mo'ljallangan. Mazkur loyiha Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan respublikamizning har bir hududida bosqichma-bosqich tashkil etilayotgan yoshlar texnoparkining asosini tashkil etish va unda faoliyat olib boruvchi iqtidorli yoshlar jamoasini shakllantirish maqsadida ishlab chiqildi. Avtobusimizning yo'nalishiga e'tibor beradigan bo'lsak, avtobusimizda birinchi navbatda shu robototexnika kurslari robototexnika kurslarini ham 6 yoshdan 8 yoshgacha bo'lgan kurslari, 8 yoshdan 10 yoshgacha va 10 yoshdan 16 yoshgacha bo'lgan alohida robot konstruktorlari bilan jihozlangan elektronika darslari bor. Aynan shu rezistor nima, oddiy misol uchun plus nima, minus nima, misol uchun payanlikni qanaqa ishlatadi degan oddiy tushunchalar bor. O'shalarni o'rgatamiz. Bundan tashqari, hozir kelajak kasblar bo'layotgan VR, AR tizimlari ham bor. Aynan shu virtual reallik ko'zoynagi orqali shu oddiygina misol kosmosga tushib qolib, shu stratosferani ko'rib yoki masalan shu kosmosdagi yer sayyoralarini shu 3D ko'rinishda bemalol ko'rishga imkoniyatlar mavjud bo'ladi. Technobus qayerga borsa shu yerdagi bolalar uchun yangilik bo'lib, katta imkoniyat va motivatsiya beradi. To'g'ri, barcha qishloq joylarda bugun robototexnika to'garaklari bo'lmasligi mumkin, ammo bu u yerdagi bolalar, yoshlar mazkur sohaga qiziqmasligini anglatmaydi. Masalan, shu Sardobadagi bolalarni oldiga borganimizda, mana shu maxsus robot konstruktorimiz orqali o'zini motorlarni kerakli joyiga qo'yib, oddiygina 2 soat ichida kichik telefon orqali boshqariladigan o'sha maxsus robotchani yasashga muvaffaq bo'lishgan. Birinchi o'rinda shu motor qanaqa ishlaydi, nimaga 2 ta motor qo'yibdi, 4 ta emas, tezligini kamaytirish, oshirish, geometriya, fizika tushunchalariga ega bo'lishgan. Technobus barcha qulayliklarga ega bo'lib, kerakli bo'lgan zamonaviy qurilmalari bilan jihozlangan. Shu paytgacha Technobusda mutaxassislar 20 dan ortiq chekka hududlarga borib, yuzlab yoshlarning innovatsiyaga bo'lgan qiziqishini oshirib qaytdi va bu jarayon davom etmoqda. Hududlarga tashrif buyurganimizda 3ga bo'linamiz. Birinchisi bu hech narsani tushunmaydigan, qiziqadigan yoshlarni bir yo'lga to'plab ularga qiziqtirish. Ikkinchisi nimadir bor, yana nimadir qilmoqchi, yana ham rivojlantirmoqchi, ular bilan ichkarida alohida ishlaymiz va tashqarida alohida proyektorda kimdir loyihasini prezentatsiya qilsa, biz maslahatlarimizni beramiz. Hududlar bo'yicha to'xtaladigan bo'lsam, Sirdaryoda Xovos tumani, Guliston, Sardoba, Sirdaryo tumaniga bordik, Toshkent viloyati tumanlariga bordik, Samarqand viloyatida 6 ta tumanga borishga ulgurdik va hozir viloyat bo'yicha Buxoro hamda Jizzax viloyatlariga borishni rejalashtirganmiz. Bugun innovatsiya kirib bormagan sohaning o'zi yo'q, ayniqsa qishloq joylarda u mehnat samaradorligi, ish unumdorligiga xizmat qiladi. Demakki, Technobus mobil ta'lim platformasi orqali chekka hududlardagi bolalar o'z kelajagi va faoliyatiga naf keltira oladigan bilimga ega bo'lishadi. Shu bilan birga o'zidagi noyob qobiliyatlarni yuzaga chiqarishlari mumkin.